Assalomu alaykum, Qashqadaryo! Assalomu alaykum, Kasbi tumani Qozoq qishlog'iga, xudo xohlasa, yangi chiqqan Cobalt sakadiska avtomat коробка, 2024 yil, Amonbek akamiz yutgan mashinani to'y tantana bilan 20 minutdan keyin olib borib topshiramiz. Keyingi o'yinga Jetour 90 plusidan bo'ladi, akalar. Gazni bosinglar. Havo juda issiq bo'lyapti, vaqtni cho'zmaymiz. Mashina olib borib, onamga sovg'a, o'g'limga sovg'a. Onalar haydamaydi baribir, o'g'illari haydaydi, nasib bo'lsa, nasib qilsin. Hamma obunachilarimizga yangi yangi moshin olib borib topshirish bizdan. Gazni bosinglar. Va bitta narsani maslahat beraman: hech qachon nolish kerak emas. Agar shu narsa odatga o'tib qolgan bo'lsa, shuni tashlash kerak. 100% o'sib ketadi odam. Va nolish bo'ladiyu odamiga, o'rtog'iga, kimidiriga, hamkasbiga, anu yomon, hayot og'ir, boshqa. Hech qachon hayot yengil bo'lmaydi. Pulingiz ko'p bo'lgani bilan qayerdadir sizni qiyinchiligingiz bo'ladi. Qiyinchiliklar hech qachon tamom bo'lmaydi. Nolishni yig'ishtirish kerak. Mana nolish tugasa, hamma narsa o'sib ketib qoladi. Assalomu alaykum, Kasbi! Qozoq qishlog'iga yangi Cobalt muborak bo'lsin. Mana xabarlaringiz bor. Amonbek akamiz musofirchilikka borib, akam bo'lasiz o'yiniga ishtirok qilib, mana shu yangi Cobaltni yutib oldilar. Onamga sovg'a qilaman deganlar, muborak bo'lsin. Onaxon, assalomu alaykum. Mana oldi sotish shartnomasi. Mana bu тех pasporti. Mana bu kaliti. Kalitini bitta ko'taring. Qani, muborak bo'lsin. Qo'lingizdan Onaxon, tilaklaringiz obunachilarimizga. Omadini bersin. Gapiring. O'g'limni omadini bersin. Bu yaxshi yutuqlar hammaga yuqsin, yuqsin degan rasmga hamma amal qilsa, yaxshi kunlar shunday sevinchli kunlari hammaga ko'p bo'lsin. Iloyim. Bundan keyin Muborak ham bo'lsin. boshqa mashinalar. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Qani aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Qani, fikringiz shu o'yinimiz haqida? Haqiqiy o'yin ekan shu, hammaga nasib qilaversin. Shu olgan mashina yaxshi kunlarda, to'ylarda, faqat yaxshi kunlarda xizmat qilaversin, hammaga nasib qilsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Hoji aka, keling, qani, sizdan bir suhbat qilaylik, qani. Zo'rmisiz? Moshini tekshirib oldingiz. Ko'ring, mana obunachilarimizga tilaklaringiz bo'lsa aytasiz. Endi nima deymiz? Hammani omadini bersin. Ko'rib oldik, mana yangi moshin. Borib o'zimiz borib olib chiqib keldik. Hamma o'ynasin, yutsin, hammani omadini bersin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Keling aka, sizlar bilan bir suhbat qiling. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Moshina muborak bo'lsin. Rahmat, rais buvam. Mana o'ynadik, yutdik, olib kelindi. Minamiz, nasib bo'lsa. Hammani omadini bersin. Yaxshi kunlarga mashinalarni minib yuraylik. Rahmat sizlarga ham. Sizlarni ham ishlaringizda omadini bersin. Har doim ishonamiz. Ishonamiz. Har doim sizlarning ishlaringizga omad. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Yangam qani, yanga? Yanga, qani, sizdan bitta, qani, tilaklaringiz. Assalomu alaykum hammaga. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Xo'jayinim musofir yurtda yurib, shunday avtomobillar yutibdi. Ishlariga bundan rivojlar tilayman. Barchangizga shunday avtomobillar nasib qilsin. Ishonchli o'yin ekan, o'ynadik, yutdik, mana uyimizga olib keldik. Hamma o'ynasin, yutsin. Ishlaringizga rivoj. Charchamay yuringlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Biz Qashqadaryoga ko'p mashina olib kelib berganmiz. Iloyim, hamma xonadonga shunaqa mashinalar nasib qilsin. Zo'r zo'r yutuqlarni olib kelib beraylik. Qani ammalar, xolalar, kim tabrik qiladiganlar bu? Qani? Onaxon? Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Hammalaringizga shu moshin muborak bo'lsin. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma ishonchli o'yin ekan. Hamma mana mashina yutdi, ishonsin. Rahmat hammalaringizga. Muborak bo'lsin. Mana. Qani tilaklaringiz. Assalomu alaykum hammaga, xush kelibsizlar Kasbi tumaniga. Mana bugun singlimni mana shunday mashinalar bilan tabriklayman, kuyovimizni ham, hammamizga shunday yaxshi kunlar nasib qilsin. Sizlarga ham rahmat, charchamanglar. Muborak bo'lsin. Qani hammasi? Hamma keldi, hamma keldi. Qani? Shunday. Ha, assalomu alaykum, hamqishloqlar, qarindoshlar, hammalaring xush keldilaring. Avvalo qaysi, ha, keyin. Kelganlaring uchun rahmat bolam. Hammaga nasib qilsin. Shu musofir yurtda jiyanimni omadini bersin, umri uzoq bo'lsin. Akam ko'rmagan kunlarni ko'rib, nimaki niyati bo'lsa, niyatiga yetib yursin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rais bobo. Qani bismillah. Rahmat. Mana to'ylar muborak Rahmat, bo'lsin. rahmat. Hamisha Rahmat. Qarsoq chalinglar, qarsoq. Rahmat, rahmat, rahmat. To'ylarga kelaylik, rahmat. Iloji shundoq bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlar. Endi muzikani qo'yib bitta o'ynab berasiz tog'a. Bo'ldi, gap yo'q. O'yin bo'lsa o'yinda. Muzikani bosing. Mashinalarni ko'p.